otalar uchun tomosha. Ikkinchi qism. O'tgan qismda nimalar bo'lyapti? Bolalar otalar kunini nishonlashayotgan edi va ustoz uchun tomosha tayyorlashdi. Lekin Xumayraning gali kelganida u g'oyib bo'ldi va bu bilan Hafizani xavotirga solib qo'ydi. Xumayra? Xumayra, qayerdasan? Menga ber. Menga ber. Senga biron joyga ketaman demaganmidi? Yo'q. Unda uni Niko va Qobilni tomoshasi tugashidan oldin topish kerak. Xumayra! Hey! Xumayra, qayerdasan? Xumayra, qayerdasan? Menika, yo'q, menika, menika, menika. Hey, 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 bo'ldi, bo'ldi, bo'ldi. Menika, bu menika, menika. Xumayra, qayerdasan? Astagfirullohil azim. Hafiz, bu yerda nimalar bo'ldi? Qani ko'raylik-chi. Menika, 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 menika. Subhanalloh, bolalarni to'xtatish qiyin ekan. O'zi birinchi urushni boshladi, ustoz. Bu seni yoqimsiz ovozing tufayli hammani boshini og'ritvording. Astagfirullah alazim. Mana shuni menga ko'rsatmoqchimisiz? Yo'q, aslo yo'q, kechiring ustoz. Niko, uzr so'ramaysanmi? Mayli. Meni ham kechiring ustoz. Ha, mayli. Bundan keyin yana bitta chiqish bor, to'g'rimi? Qani? Dada. Xumayra yo'qolib qoldi. Nima? Xumayra yo'qoldimi? Astagfirullah. Bu qanday qilib bo'ldi? Menimcha u ham tomoshadan juda hayajonlanib ketdi. Biz uni topishga harakat qildik. Astagfirullah. U qayerga borishi mumkin? Ina, Ina. Ina. Ina, sen bizga yordam bera olasanmi? Voy. Bu mening uydagi internet signal jihozimga og'ir ekan. Lekin meniki qimmatroq. Shunaqa. Ha? Inna, inna. Menimcha bu moslama bilan Xumayrani topishimiz mumkin. Ha, bu signal ishlovchi qurilma. Xumayrani topamiz. Yo'q, Xumayradan hech qanaqa signal yo'q. Nega bu narsa Xumayra qayerdaligini ko'rsatmayapti? Buzilganmi, Ina? Qani, menga berchi, sen yaxshi ishlata olmayapsan. Ha? Shu yerda ekan-ku. Meni kechiringlar. Hech nima demay ketib qoldim. Sahnaga chiqishdan juda hayajonlandim.
Keşkisi yok Humayra. En asosiyisi sağ salomatsan. Humayra'nı topdik. Endi tomoshamizni davom ettiramiz, ha? Xavotir olma Humayra. Biz buni birga amalga oshiramiz. Buni qila olamiz birgalikda. To'g'ri Humayra. Sen buni qila olasan. Otalar kuniga qilgan sovg'angizdan juda xursandman va sizlar bilan faxrlanaman. Agar xohlasang, biz buni har kuni qilamiz. Har kuni otalar kunini uyushtiramiz siz uchun, ustoz. Qobil, ota-onang uchun eng yaxshi sovg'a bu sening ularga bo'lgan hurmating. Va bu uchun otalar kuni umuman shart emas. Tushunarlimi? Ha. Humayra, men seni chiqishingni ko'rmoqchiman. Lekin ustoz, men xato qilishdan qo'rqaman. Xato qilish bu yomon emas, chunki biz xatolar ustida o'rganamiz. Nimani rostdan ham qilish kerak emasligi bu boshlamasdan turib bundan voz kechishdir. Humayra, men senga ishonaman, chunki sen hammadan zo'r Qur'on o'qiysan. Siz rostdan ham shunday deb o'ylaysizmi, ustoz? Albatta, Humayra. To'g'ri, Humayra. Hech qachon taslim bo'lma. Mana, menga qara. Men o'zimga ishonaman. Hatto ovozim zo'r bo'lmasa ham, va nihoyat ovozing yaxshi emasligini tan olding. Yaxshi bo'ldi, bo'ldi, boshlamang. Birozdan so'ng tomoshamizni tugatamiz. Bismillahirrohmanirrohim. وَقَضَى رَبُّكَ أَلَّا تَعْبُدُوا إِلَّا إِيَّاهُ وَبِالْوَالِدَيْنِ إِحْسَانًا Robbingiz uning o'zgagina ibodat qilishlaringizni hamda ota-onaga yaxshilik qilishlaringizni amr etdi. Qur'on Al-Isro surasi 23-oyat.